Poyqadam bilasizlarmi? Bu poyqadam, bu тушёнка lar mana shu mol go'shtidan, bu qo'y go'shti, bu ham qo'y go'shtidan ekan. O, mana bu biroz boshqacharoq ekan. Selatilgan qo'y go'shti ekan. Bu boshqalari ham bor. Tovuqdan qilingan, бонка nimada, shisha nimalarda qilingan 1 litrlik, yarim litrlik nimalari ham bor. Men to'g'risini aytsam, O'zbekistondan olib keldiraman bundan. Mana shunaqa tabiat qo'yniga chiqqanda juda qulay. Shuning uchun bugun sizlarga ham olib keldim. Qani, yoshlarga qo'y go'shti. Bitta mendan boshqa hamma yoshku. To'rt. Men ham yoshman. 10 gulimdan bir gulim ochilmagan. Shunaqa qilib yerga qo'yib olay. Hop. Mana qarang. Oo. Voy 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 voy. Voy voy, mana bu nima ham bor ekan, qarang. Barglar, voy dod.